Ertalab kelsam darvoza yopiq ekan. Darvoza qulfligi uchun keyin tinchlikmikan deb rosa taqillatdim. Xo'sh, hech kim javob bermadi. Keyin Mo'minaka kelib qoldi. Samirboyxonovning mobil telefonini olib, oxirgi marta kim bilan gaplashganini tezda aniqlashtirib, menga javobini yetkazing. Tushunarlimi? Tushunarli. Ko'rsatma bergan guvohlarning ma'lumotlari ham. Assalomu alaykum, o'rtoq boshliq. Xo'p bo'ladi. Va alaykum assalom. Ichkarini nazorat qilib chiqing. Xo'p. Xo'sh, nechida o'lgan ekan, taxminan? Ekspertlarning aniqlashiga qaraganda chamasi 12:00 larda o'ldirilgan. Marhumlarning o'limi bilan bog'liq har qanday ma'lumot biz uchun o'ta muhim. Mana buni oling. Jafar, eshitaman o'rtoq boshliq. Senda ma'lumotlar yetarlimi? Yetarli. Yaxshi. Bo'lmasa olib ketaveringlar. Xo'p bo'ladi. Samirboyxonovning barcha tanishlari. Kechirasizlar, yordamlashvoringlar. Tanishvoringlar. Xo'p bo'ladi. Marhumni tanish. Qani yigitlar, tezlashamiz. Barchasi bilan gaplashamiz. Qani? Şaşma. Bir yardım edin. İki. Ha, üç. Siz bu lege yardımlaş var mıyım? Ol. Sekin. Bir, iki, üç tane. Ol, bu tane. Cefa. İhtiyat bu liler. Marhumlar hakkında senin de kanaka malumat bulsa, menge yozma ravişte olup gelesen. Hop mu? Hop böyle. Yerge koyamız. Hop. İhtiyat bu lege. Ana shunday. Ehtiyot bo'ling. Aka, yordamlashib yondan ko'taramiz. Xo'p bo'ldi. Bo'ldi. Sekin. Yaxshi odam edi Samir aka. Yaxshi. Ko'tarib oling. Xo'p. Ana shunday. Bo'ldi, joylashdi. Yoping. Boshini yetkazamiz. İki daha yolda. Kim o'yladi deysiz shunday bo'lishini? Ha, gapirmang. Ko'rsatma berganlar haqidagi ma'lumotni boshqarmaga borgach birinchi murdani birinchi bo'lib kim ko'rdi? Men va Mo'min aka. Ha, ularning qo'shnisiman. Mo'min aka bu shu mahallaning odami. Qaynotamning qo'shnisi. Shunaqa. Siz kim bo'lasiz? Men katta kuyovlariman. Bu hovlida kimlar yashaydi? Hovlida qaynotam va qaynonam. Siz nima qilib yuribsiz? Qaynotam chaqirtirgandi, kelgandim. Kelsam
darvoza qulflangan ekan. Keyin odatda qaynotam ertalablari darvozani och qo'yardi. Keyin darvozani taqillatdim. Hech kim javob bermadi. Qaynotamni ishga chaqirgan bo'lsa kerak deb o'yladim. Lekin nima bo'lganda ham qaynonam uyda bo'lardi. Biroz xavotir olganim uchun o'zimni kalitim bilan ochib kirdim. Tushunarli. Siz mana bu qog'ozga qarindoshlarning ismi-sharifi bilan telefon raqamini yozib chiqing. Xo'p. Siz esa qo'shnilarning ro'yxatini tuzib berasiz. Xo'p. Men sizga hozir ruchka beraman. Menda ruchka bor. Bularga beravering. Gaplarim tushunarli, ha? Xullas, hech narsa. Mirjafar, eshitaman sarimni stol. Qara boring menga. Xo'p bo'ladi. Qaliga, Abdulvali. Keling, eshitaman. Mana shu devorning balandligi qancha bo'lishi mumkin? O'lchab ko'rish kerak. Metriz bormi? Ha, bor. O'lchab ko'ring. Xo'p, hozir. Qancha ekan? 4.5 metr. Devorda ham oyoq izlari ko'rinmadi. Hayronman qanday qilib hovliga kirdi ekan. Yerda ham hech qanaqa izlar yo'q. Xo'p, to'xtab turing-chi. Narvonda izlar ko'rinmayaptimi? Yo'q. Mayli. Yuring-chi. Menimcha narvondan chiqishmagan ko'rinadi. Izlar ko'rinmayapti. Qaynisingimni yozdim, kuyovimni yozdim. Ro'yxatmi bo'ldi? Hammani yozdinglarmi? Hech kim qolib ketmadimi? Mana, nazarimda hech kim qolib ketgani yo'q. Mana ro'yxat. Tushunarli. Voqeani bevosita guvoh sifatida guvohlik tushuntirish xati ham yozib berasizlar. Tushuntirish xati? Ha. Hop, hop. Assalomu alaykum, Sarvinoz Tolipovna. Salom. Ruxsat eting? Ruxsat. Marhumni birinchi bo'lib qo'shnisi hamda kuyovi ko'rib, tuman ichki ishlariga xabar bergan. Hozir to'xtang, Saidni chaqiraman. Shu mahallada yashaydi. Sizga ko'proq mahalla haqida ma'lumot bera olishi mumkin. Said? Kim u Said? Tuman ichki ishlarida ishlaydi, o'zimizdan. Chaqiring-chi. Hop, bo'ladi. Said, qara bor. Hozir. Labay, bizni boshlig'imiz. Shu yigit haqida gapiribmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz shu mahallada turasizmi? Ha, uchta xonadonlarida turaman. Marhum haqida nima deya olasiz? Ha. Samira aka rahmatli, juda yaxshi inson edilar. Kenayman. Tushunarli. Hovlini kaliti sizlardan boshqa yana kimda bor edi? Kechirasiz. Nazarimda xotinim singlisi bilan ketdi. To'xta. Sinim, o'zingiz bilasiz. Menga qara. Boshingiz. O'zingiz ko'rgan. Sinim, o'zingiz. O'zingiz bo'ldi, bo'ldi. Qalon o'zing bos. Ko'rdingiz. Kechirib bos. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Kechirib bos. O'zingiz bos. O'zingiz bos. Qo'lga. O'zingiz bos. O'zingiz qo'lga. Mana bu. O'tqizing ayolingizni. O'tqizing ayolingizni. Bo'ldi, bo'ldi. Keling. Sinim, tishlar, o'zingiz qo'ying. Qo'ying. Qo'ying, yaqin. Maqom, suvga. Mana, tushunchim. Siz ketib qo'ying. Xo'p, bo'ladi. Men tushuntirish xatini yozib oldim. Ketsam bo'ladimi? Ha, siz hozircha ketsangiz bo'ladi. Agar qandaydir savol tug'iladigan bo'lsa, o'zimiz murojaat qilamiz. Salomat bo'ling. Rahmat, Mo'min aka. Mayli, rahmat. O'zingizga keldingizmi? Gaplasha olasiz deb o'ylayman. Sizlarga bir ikkita savollarim bor. Xizmatchilik, to'g'ri tushunasizlar.
Darvozaning qulfi buzilmagan. Hovlining kaliti yana kimlarda bor edi? O, bizda bor edi. Bizda. Xo'jayinimda turardi. Menda turardi. Ha, tushunarli. Sizlarga kim bergan? Dadam rahmatli bergandilar. Ko'ngillari sezgan shekilli. Kalitning bir nusxasi har ehtimolga qarshi sizlarda tursin deb berib qo'ygandilar. Tushunarli. İçgörde seyif var eken. İçide nima borligini bular mı deyler? Ha. Sarun Dostolyubovna. Hazır, uzur. Karavarın iltimos. Bardan bo'ling. O nasıl? Bu oldu kal. Tinchlan, ko'rguli ekan. Xafa bo'lma. Xo'sh. Qotillik kecha tunda taxminan 24'lerde. Qattiq jism bilan kaltaklash natijasida sodir etilgan. Tushunarli. Jinoyat quroli topildimi? Qidiryapmiz. Mayli, ishlashda davom eting. Xo'p bo'ladi. O'zingni qo'lga ol. Ko'rgilik. Nima ham qilar edi endi? Kim o'ylatdi deysan bunaqa bo'lishini? Nimada to'xtagandik? Pullar haqida bilarmi deylar? Sitta. Dadana çamınca pullar var idi. Onamda tillalarım. Bunlar neyim alışıptı mı? Ha, seyf bomboş. Dadan, yangi hovli olmoqchi edilar. Zaklat ham berib qo'ygandilar. Yaxshi, davom eting. Onamda tillalari var idi. Nevaralarimga beraman deb niyat qilib qo'ygandilar. Nasıl kımadı? Okba. Sizler tahminen kaç pulları borligini bilir mi deyiler? Ha. 70 bin dolar. 70 bin? Ha, anca yine iken. Yine kimler bilirdi? Hamamız bilirdik. Bizim bilirdik. Hamamız bilirdik. Ha. Sizlerden taşkara belki kimlerdir bilişi mümkün bulgendir. Yok. Benimce yok. Yok. Zaklat bergenlerini otengizine uzları etken midiler? Apulini kolgen kısmını kaçan bir mahçıydiler? Şimdi rahmetli kaynatam oz rejileri hakkıda doimam hammaga aytib bermas edilar. Ondan oshiq hovli ko'rishgan. Bir haftacha oldin menga qo'ng'iroq qilib chaqirtirib oldilar. Men bir uy ko'rdim, menga yoqdi, dedilar. Keyin o'sha uyni olishni niyat qildim, zaklat berib qo'ymoqchiman, deb o'zlari aytgan edilar. Tushunarli. Kimdandir gumoninglar bormi? Adashmasam, makler bilardi. Makler? Ha. Hozir. Ismi nima edi? Dadasi. Siz bilasizmi ismini? Ha, bilaman. Ismi Odil. Odil. Tushunarli. Abduvali. Abduvali. Labbay Sarnoz Tolipovna. Marhumni telefonini tekshirishga oling. Sarnoz Tolipovna. Ichkaridan hech qanday telefon topilmadi. Otinglar telefon tutarmidilar? Ha, ha, tutardilar. Nima? Telefonim yo'qmi? Mayli, otangizning telefon raqamlarini bering. Yozib olaman. Telefon qutisi ichkarida bo'lish kerak. O'sha orqali ham topsa bo'ladi-yu, ha? Ha, bo'ladi. Shu bilan shug'ullaning. Ho, bo'ladi. Raqamni aytvoring. 98 lik. 775 68 17. Sizlarga qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, o'zim murojaat qilaman. Bardam bo'linglar.
Bu qo'shnilarni aytishicha tillalarni, pullarni hammasini olishibdi. Temir qutini buzib, hech narsa qoldirishmabdi. Chol kampirni pichoqlab ketishibdi, shu rostmi? Hey ayollar, sizlardan hech narsani yashirib bo'lmaydi. Biror joyda ishlaysizmi? Yo'q, uyda o'tiraman. Samir Boyxonovning uyiga kimlar kelib ketishini bilasizmi? Yo'q, bilmasdim. Tinimsiz odam kelardi. Demoqchimanki, biror bir kasali bor odamlar kelardi. Ha, biz ham bola chaqalarimizni olib kelib turardik. Yaxshi doktor edi, qo'li yengil shifokor edi. Nima bo'lganda ham bu ishni ko'rgan, bilgan odam qilgan deb o'ylayman, bilasizmi? Ya'ni, bu bilan nima demoqchisiz? Voy, ha, bu kishining uyida 70 ming dollar puli borligini biz qayerdan bilamiz? Buni faqat yaqinlari, o'g'li, qarindoshlari, do'stlari bilmasa, boshqa kim ham bilardi? Yana to'g'ri gapiryapmanmi? Ha, to'g'ri. Bu gapingizda ham jon bor. O'zi hamchi tillalari juda ko'p edi. Rahmatli Kenay uyda ham tillalarga burkanib yurardi. Shunaqa deng. Ha, Samir Boyxonovning xonadoniga kelib ketuvchilar orasida tez-tez kelib turadiganlari bormidi? Buni bilmadim. Rahmatli Samiraga uchastka olaman deb 70 ming dollar pul yig'ib qo'ygan ekan. Har holda shunaqa deb eshitdim. Endi ukam, puli ko'p odam hech qachon boriga qanoat qilmas ekanda. Ey, o'zingiz bir qarang, shu hovlini nimasi yomon? Mahalladagi eng oldi hovli. Yo'q, hayr xotinga torlik qilib qolganmish. Kattarog'ini xohlab qolibdi. Xola, olsa o'zini puliga oladi-ku. To'g'ri kuya, noshukurchilik qilgan. Mana endi unisi ham, bunisi ham yo'q. Endi ukam, men o'z fikrimni bildiradigan bo'lsam. Hop, hozir, hozir kelaman. Jinoyatni professionallar bajargan shekilli. Hech qanday izi yo'q. Abduvali. Abduvali. Labbay. Bu yoqqa kel. Xullas, bu yerdan bundan tashqari 200 million so'mlik pul buyumlari o'g'irlangan. O'g'rilar bu buyumlarni sotishi aniq. Shunday ekan, bu ish bilan shaxsan sen shug'ullanasan, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Makler bilan o'zim shug'ullanaman. Hammamiz kechqurun soat 10 da idorada ko'rishamiz. Tushunasiz. Siz ishingizni qilavering, biz ketdik. Sen men bilan. Xo'p. Mana. Tushuntirish xatiman. Zamira, otangizning uyiga kimlar kelib ketardi yana? Otam uyda ham bemor qabul qilardilar. Shunaqa deng. Bu sizga tanishmi? Tugmanmi? Ha, bu otangizning kimi yo'qmi, shuni aniqlashim kerak. Otangizni kimlarni ko'rsam bo'ladimi? Ha. Yuring. Janozani nima qilamiz endi, boja? Ha, endi ular ruxsat berish kerak-da. Mayitlar qiynaladigan bo'ldi-da. Tushunaman. Lekin ruxsat bermasa qila olmaymiz. Keling. Mana kinish xonalari. Otam rahmatli, o'zini hurmat qiladigan, sevadigan inson edilar. Mana ko'rishingiz mumkin. Tugmasi uzilgan kiyim kiymasdilar. Onam rahmatli, dadamga juda ham e'tiborli edilar. Mana ko'rishingiz mumkin. Ha. Uyni sarimjonligidan ko'rinib turibdi. Uyni tozalash bilan kim shug'ullanardi? Onam shug'ullanardilar. Haftada bir marta uyni tozalardilar. Ikkovlari yashagani bois uy unaqa to'zimasdi. Tushunarli. Mayli, rahmat. Thank you.
Hoş geldin. Ha, gelsinler yaparsın. Selamun aleyküm. Normalim. Rahmat olsun. Uzunsuz. Çeskem ya kuartere gelelim. Odil bilen. Bana şu yerde konuşuşa gelişken. Odil degen yigit. Tanis mi? Kol telefonu yapın. Kaysa mı? Yok aki. Cüneyem kupadan bir kongurak kıldım da. Doğrusu rakamını toparlayın. Unda bilmadim. Balki bilasiz. Kereye kirib boshqalarga ko'rsin. Agar ular sizga top berishmasa, biz bilmaymiz, to'g'risi. Yaxshi unda ichkaridan qarab ko'ramiz. Balki azroqqa kelsam bo'ladi. Hammom bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hozir bu ikisiz bo'lasizmi? Ha. Kechirasiz. Sizda bir ikki og'iz gapim bor. Tinchlik, tinchlik. Yuring. Opa, siz ko'rib turing hozircha. Bo'pti, xo'p, ko'rib turaman. Men jinoyat qidiruv bo'limida mayor O'tkir Fozilov bo'laman. Tinchlikmi? Tinchlik. Aniqrog'i tinchlik emas. Sal chetroq o'taylik. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Samir Boyxonov degan odamni tanisizmi? Doktor. Hoş, hoş. Tanis mi yok mu? Taniyman. Tinçli mi? Hovlu olamam deyip, sizge zakvat verip koygen. Aha, bugün şu yaşımız gerekti. Kongrak kısam, telefon uçurgen. Bugün hovlunu korganı borçumuz gerekti. Hogan aldı bir dilanı, birge kırışımız gerekti. Samir Boyxonov bilan, kaçan kurşiler gerekti? Uyuyu gelerdi, vaktige karab. Siz, Samir Boyxonov, kaçandan bir tanisiniz? Uchoqcha bo'ldi yo'q. Aka tinchlikmi? Nima gap? Samir Boyxonov pullarini qayerda saqlashini sizga aytganmidilar? Nega menga aytadi? Yo'g'i? O'zi tirikmi? Tirikmi? Nega unday deyapsiz? O'zim shunchaki. Endi siz haligi idoradan ekanligingiz uchun so'ragandim. Yo'q. Boyxonov tirikmas. Kecha Samir Boyxonovni uni xotinini uyda o'ldirib ketishgan. Menga bu gaplarni menga aytyapsiz? Menga aytdi. Faqat aniq gap. Samir Boyxonov oxirgi marta qayerda va qachon ko'rdingiz? Ha? Sal qattiqroq gapiring, aka. Eshityapsizmi? Ha, qattiqroq gapiravering. Samir Boyxonovni oxirgi marta qachon va qayerda ko'rdingiz? Aniq va tiniq gapiring. O'tgan kuni kechinda. Unday bo'lsa aytingchi, 4 fevral kuni kechqurun soat 22 dan 24:00 gacha qayerda edingiz? Tog'daydi. Tog'daydiz, ha? Do'stlarim bilan toqqa chiqqandik. 5 fevral kuni qaytdik. Tog'daydi, deng. Hmm? Kim buni tasdiqlaydi? Do'stlarim. Ko'ramiz. Yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling, yaxshimisiz? Men haligi sizni taniyman. Ichki ishlardansiz, a? Ha. Ermam ichki ishlarda ishlaydilar. Shunaqa deng. Adashmasam, kecha sizni Samir akani hovlisida ko'rgandim. Ha. Keling, kiring. Hozir men bir piyola choy. Yo'q, yo'q, yo'q. Shart emas. Men shoshib turgandim. Yo'q, bir piyola choy ichib ketasiz. Hozir shoshmang. Ovora qilib qo'yaman-da. Voy, ovorasi bor ekanmi? Bir pasta qaynaydi. Yo'q, xijolat tortmang. Meni zarur uchrashuvim bor edi. Tezroq ketishim kerak. Bo'pti unda, mana bunga o'tirib turing. Rahmat sizga. Bekorga ovora bo'lyapsiz-da. Men qo'shningiz haqida bir ikkita narsalarni bilib olish uchun kirgan edim. Ha, mayli. Samir Boyxonovni qo'shnilar bilan munosabatlari qanaqa edi? Yaxshi edi. Tinch oila edi.
Unustiga boy. Lekin samimiy insonlar edi. Boy deysizmi? Siz qayerdan bilasiz? Shundoqqina ko'rinib turibdi-ku. Samir aka kattagina doktor edilar. Uylardan odam armasdi. Undan tashqari har kuni operatsiya qilardilar. Tushunarli. Fotihaga chiqqanimizda ham qizlarini o'zi aytib berishdi. Dadasidan katta boylik qolganini. Lekin yana bitta gap bor. Samir aka rahmatli odamlarga qarz ham berib turardilar. Qarz deysizmi? Ha. Hammaga mi? Qo'shnilarga mi? Qo'shnilarga bilmadim, qo'shnilar olishganmi yo'qmi, lekin juda ham ko'p odam so'rab kelardi. Tushunarli. Sizlarchi? Sizlar ham ularnikiga ko'p chiqib turarmi deylar? Qarz so'ramaganmi sizlar? Yo'q, xudo asrasin. Shukurki qarz so'ramaganmiz. Lekin hammamiz chiqib turardik, doktor bo'lganlari uchun. Demak, ularnikiga kelib ketadigan odamlarning hammasi ham bemor bo'lmagan ekanda. Shunaqa. Qimmat mashinalarda qorindor erkaklar, ayollar ko'pincha kelishardi. O'tgan kuni kechqurun hech qanaqa shubhali odam ko'rmadingizmi ularnikiga kelgan? Balki qanaqadir tovush eshitgandirsiz. Bilasizmi, erim navbatchi bo'lgan kunlari kechki payt soat 5 da eshikni yopganim bo'yi ertalab ishga ketar chog'im ochaman. Bolalarni shovqini bilan qayoqda deysiz. Lekin o'tgan kuni kichkina ukam Alisher kelgandi. Hammamiz birga o'tirdik, ovqatlandik. Yo'q. Shubhali narsa eshitganim yo'q. Tushunarli. Biror nima esingizga tushsa, mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Tandiringlar bormi? Ha, tandirimiz bor. Maylimi? Bemalol. Kichkinaligimda buvimlarnikiga rosa ko'p borardim. Buvimlarni shunaqa tandiri bo'lardi. Yo'g'i? Bir marta non yopaman deb tandirda sochimni kuydirib olgandim. Shu har safar tandirni ko'rganimda o'sha voqea yodimga tushadi. Bu uyni patirchilardan sotib olganmiz. Uyni egalari patir sotib, tirikchilik qilishgan ekan. Shu tandirni hali buzganimiz yo'q. Vaqtimiz bo'lmadi. Shunaqa deng. O'zingizlar foydalanmaysizlarmi? Yo'q. Yosh bolalar bilan ulgurib bo'larmidi? Uni ustiga 4 odam bo'lsak, qancha ham non yerdik. Sotib olib qo'ya qolamiz. Tushunarli. Shunaqa deng. Shunaqa. Mayli, rahmat. Choy ichib ketsangiz bo'ladi. Yo'q, rahmat. Keyingi safar. Kelasiz-a? Xudo xohlasa. Mayli, yaxshi etib oling. Xo'p, rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Labbesar nasıl olup buna? Abdüvali kayırdı siz. Ben boy hanımın mahallesi demen. Ne? Her şeyi yapıyorsunuz mu? Yok. Bopta, beni yaşla beştin. Marhum boy hanım faiz hesabı ki adamlar gibi pul bergen iken. Şu boy çağına malumat toplak menge yetkedin. Çınarlı mı? Hop oladı, çınarlı. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Operatsiya qildirmoqchimisiz? Yo'q, shunchaki. Boyxonovni operatsiyalari ko'p ekan. Yaxshi doktormi deyman? Ha, Boyxonov vafot etdi. Jadval hali yangilangani yo'q. Shunaqami? Ha.
Xudo rahmat qilsin. Ayanda operatsiyalarni kim qiladi? Boyxonovdan ham boshqa doktorlar bor. Biz o'zimiz operatsiya qilamiz. Yo, men Boyxonovni surishtirib keluvdim-da. Nega hamma Boyxonov dedi? O'zicha bilasizmi? Odam og'ziga 10 ta barmog'ini tiqish kerak emas. Menimcha shunaqa deb o'ylayman. Ular bilan munosabatingiz yaxshi emasmidi? Yo'q, nega? Endi bu odam pensioner bo'lganlar. Bilmayman, uylarda ham bemor qabul qilardilar. Qaro odam uyda pensiyasini olib mazza qilib dam olsa bo'lmaydimi? Shuni o'zi e'tibor etadi-ku. To'g'ri. Ichki ishlardan mayor Ahmedovaman. Bilasizmi? Bu ishga meni aloqam yo'q. Hech kim sizni ayblayotgani yo'q. Gaplashib olsak bo'ladimi? Bemalol. Xonaga kiraylik. Hozir. Qani. Marhamat, o'tiring. Haligi gapimga e'tibor bermaysiz. Ozgina jahl qildim. Nega? Boyxonovni ko'pchilik ham kasblari yomon ko'rarmidi? Uni tajribali bo'lgani uchun yoqtirmasmi deylar? O'lgani sizlarga qo'l kelibdi-da. Dunyoni boyligini olib ketaman deb o'yladi. Mana oxir-oqibat nima bo'ldi? Hech narsa nasib etmadi. Aytishlaricha hamma narsasini olib ketib qolishdi. Har kimni rizq nasibasi Allohdan. Boyxonovni o'lgan yoki tirikligi sizni keyinchalik ishingizga qattiq ta'sir o'tkazadimi deyman. 4-fevraldan 5-fevralga o'tar kechasi siz qayerda edingiz? 4dan 5ga Uydaydim. Men ishdan soat 4da chiqib ketaman, 5da uyda bo'laman. Ha, operatsiya bo'lsa ham 5da uyda bo'laman. Jadvalni ko'rdingiz-ku? Boyxonovni oxirgi marta qachon ko'rgandingiz? 4-fevral kuni. Shu kuni ko'rgandim. Uyga ketayotganimda xonasida o'tirganda. O'sha kuni ko'rgandim. Ha. Boyxonovni yashash sharoitini yaxshi bilarmi deylar? Haligi u boyligi haqida ishxonadagilarga gapirarmidi? Buni hamma bilardi-ku. Gapirish shart emasdi. Yaqinda yangi mashina olgandilar. Lekin uylariga bizni taklif etmaslar. Dushmanlari ko'pmidi? Dushmanlari bilmadim. Bilmayman. Lekin bir narsani aytay. To'g'ri. Men ham yomon ko'rardim. Lekin o'lim tilamaganman. Tushunarli. Mayli, sizga hozircha boshqa savollarim yo'q. Agar qandaydir savol bo'ladigan bo'lsa, albatta murojaat qilaman. Xo'p. Yaxshi qoling. Xo'p. Assalomu alaykum. Keling. Keling, o'g'lim. Va alaykum assalom. Tinchlikmi?
Cinayet kudruğu bölümde, Abdüvali Nasirov. Gelin kızma. Sizge bir iki de sorularım var. İşte mi? 26. Xonadonda kim yaşaydı bilmeysiz mi? Ular Malazya'ya ailevi dam alışkı geçişken. Er hatın üç nefer farzandı bulan. 4. Fevral günü şüphali şahs ya ki Boyxonovlar xonadonida qandaydir janjal tovushini eshitmadingizmi?